Assalomu alaykum, qadrli kanalimiz kuzatuvchilari, e'tiboringiz markazida. Oktagon ichida va tashqarisida sodir bo'layotgan eng so'nggi yangiliklar bilan Sport Plus kanali. Qadrli do'stlar, bugungi yangiliklarimizni boshlashdan oldin, agar siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Sport Plus oilasi a'zosiga aylangan har bir kishi biz uchun juda ham muhim. Bundan tashqari, mana shu videomiz tarqalishi, mehnatlarimiz besamar ketmasligi uchun pastga tushib bitta like bosib qo'ygan bo'lsangiz. Bugungi yangiliklarni boshladik. UFC da yarim o'rta vazn toifasi 3-o'rnida turuvchi Leon Edwards va Shved Vikingi Hamzat Chimayev jangi 19-dekabr kuni UFC Vegas turnirida bo'lib o'tishi ma'lum qilingandi. Ammo ko'pchilik kutayotgan bu jang bugun rasman bekor qilindi. Bu jangning bekor qilinish sababi COVID-19 virusi. Oldingi dasturimizda Hamzat Chimayevning koronavirusni yuqtirib olganini ma'lum qilgandik. Ammo endi Hamzat Chimayevning raqibi Leon Edwards ham bu virus bilan kasallangan. Mana shu sababdan bu jang rasman bekor qilindi. Har ikkala jangchi ham COVID-ni yuqtirib olgan. Leon Edwardsni bu virusni yuqtirib olganiga Hamzat Chimayev quyidagicha reaksiya qildi. U o'z Twitter sahifasida Leon Edwardsga tezroq tuzalib ket, tez orada ko'rishamiz degan umiddaman, deb post qoldirdi. Chivet Vikingi Hamzat Chimayev. Do'stlar, vaziyatni o'zingiz ko'rib turibsiz. Mana endi katta ehtimol bilan bu jang 2021-yilning yanvar oyida bo'lib o'tishi mumkin. Lekin bu haqida ham hali hech qanday rasmiy ma'lumot berilmagan. Boksning yana bir tirik afsonasi Evander Holyfield o'zining azaliy raqibi Mike Tyson bilan jang qilmoqchi ekanligini ma'lum qildi. 2020-yilning dekabr oyida boks bo'yicha sobiq og'ir vazn toifasi chempioni Evander Holyfield Mike Tyson nega u bilan emas Roy Jones bilan jang qilishni xohlayotganining sababini tushunmayotganini ma'lum qildi. Holyfieldning gaplari: "Mening tomonim jang tashkil qilishga harakat qilib ko'rdi, ammo hech nima sodir bo'lmadi. Hayronman, nega Tyson men haqimda o'ylamasdan jang qilishni xohlab qoldi va Roy Jones bilan jang qildi. Roy Jones Tyson uchun yaxshigina mahalliy raqib, ammo men bilan bo'ladigan jang global miqyosdagi voqea bo'ladi. Men va Tyson o'rtamizdagi jangni hamma ko'rishni istaydi. Biz jang tashkillashtirmasligimiz uchun shubhasiz hech qanday sabab yo'q. Boshqa gap-so'zga hojat yo'q. Bu jang bo'lishi kerak. Sen men bilan jangga tayyor ekanligingni aytganding. Bo'ldi. Kontraktga imzo chek va men bilan ringga chiq. Tyson butun dunyo buni kutyapti. Hozir ayni vaqti. Men tayyorman deb aytib o'tdi. Bir paytlar Mike Tysonga quloqini tishlatib qo'ygan jangchi Evander Holyfield. Eslatib o'taman, ular o'rtasida oldin ham 2 bor jang bo'lib o'tgan va o'sha har ikkala jangda ham Holyfield Tysonni mag'lubiyatga uchratgan edi. Qadrli do'stlar, agar oramizda boksga befarq bo'lmagan muxlislar bo'lsa, mana shu narsaga ham pastda o'z fikringizni yozib qoldiring. Nima deb o'ylaysiz? Holyfield va Tyson jangi yana bir bor tashkillashtirilsa, kim g'alaba qozonadi? Bundan tashqari, yoshi katta, ya'ni Evander Holyfieldning janglarini ko'rgan kishilar bo'lsa, mana shu Holyfield haqida ham fikrlaringizni, u qanday jang qilish haqidagi ma'lumotlarni pastda kommentariyada yozib qoldiring. Ularni o'qish barcha-barchamiz uchun birdek qiziqarli bo'ladi. Real Madrid futbol klubining himoyachisi Serxio Ramos UFC da 2 vazn toifasi sobiq chempioni Conor McGregorni jangga chaqirdi. Serxio Ramos ushbu videoni o'z Instagram sahifasiga joylab, "Qachon tayyor bo'lasan, Zenatarius MMA" deb yozib qo'ydi. Aytib o'taman, Zenatarius MMA Conor McGregorning ijtimoiy tarmoqlardagi nomi. Bu postga darhol striker Conor McGregor javob qildi. "Tayyor tur, akam Serxio. Bizda yaqinda katta jang bo'ladi", deb javob qildi Conor McGregor. Albatta do'stlar, bu shunchaki do'stlik munosabatlari, ular hech qachon jang qilmasa kerak. Yana bilmadim, agarda jang qilgan taqdirda ham Serxio Ramosga achingan bo'lardim. Qadrli kanalimiz kuzatuvchilari, mana videomiz yakuniga ham yetib keldik. Videoni oxirigacha ko'rganlarning barchasiga kattakon rahmat. Video yoqqan bo'lsa like, yoqmagan bo'lsa albatta dislike bosib qo'ying. Keyingi roliklarimizda Sport Plus kanalda ko'rishguncha o'zingizni ehtiyot qiling. Xayr, sog' salomat bo'ling.